Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Yurtumuz, diyarımız, ancağına ulu havliyallah, mən yaşab etkəncəyə hesablanadı. Balıqçı tümənidə Mirzə Əhmədov yoludu Sarıqsu arığı boyda cəyləşkən Xocabuva ziyaratgahıdır. Xocabuva kimlər, qaysı əsrdə yaşayanlar. Bu haqqıda biron bir ma'lumot yo'q. Faqatgina bir ikki rivoyatlar bor, ya'ni Xo'ja buvani ajoyib bir rivoyatlar borki, bu Xo'ja buva qabr joylashgan hudud bir paytlar to'qqizor bo'lgan. Go'rovon ahlidan insonlar bu yerda ohularni ko'rib qolib, ohlarning orasida bir bola 8-10 yoshlardagi bir bolani ko'rib qolishgan. U bolani bir müddət rasa paylaşkən, tutuşmaqçı olub, hərəkət qılışkən, an verib görüb, lakin tutuş almakən, ahulərdik, cüzü tez çapağın, gah iki qollab, gah pəncələr bilən birgə yügürüb, qaçıb getkən, ahırı, gürəndi yigitləri, tez çapağın atlar tavub, bunga tuzaq qoyuşub, ahulər bilən birgə bulan qoyub, balanı tutuşkən, tutkən də həm bala, juda tipirchilab, xuddi yovvoyi inson bo'lib ketgan bo'lgan, tishlab qo'llagancha sirg'anib tushib ketaman deb harakat qilgan, lekin bu abjir g'irovonning yigitlari uni tutishib olib kelishgan mahallaga. U yerda bu bolakayni O'rol buva hazratlariga tarbiya qilish uchun berganlar. Bolani chiroyli islomda, axloqda, odobda, dinu diyonatda tarbiyali güzel insan kılıp tarbiyalaganlar O'rol buva. Bu insan halkıga yaxshi xizmat qilgan. Oradan bir muncha vaqt o'tib, bu insonni dadasi izlab kelib, dadasi bilan ko'rishib, dadasi bundan juda xursand bo'lib, o'zlarining xo'jalar avlodidan ekanligini O'rol buvaga, atrofdagilarga aytgan va bola shu yerda qolishga qaror qilgani uchun, O'rol buva ham yaxshi ko'rgani uchun bilmadik qolgan, bolani tashlab otasi qaytib ketgan. Shu bo'lib el yurtga xizmat qilib vaqti kelib vafot etgan. Vafot etgandan so'ngra Xo'ja buvani o'zini o'sha tutib olgan joylari, ya'ni Sarxsuv arig'ining yonginasiga olib borib o'sha yerga dafn etishgan. Shu yerda hozir ham qabr mozorgohi O'rtaqo'rg'on mahallasi hududida joylashgandir. Bir rivoyatga ko'ra Namangandan namanganliklar ziyoratga kelishib, Xo'jam hammomi degan hammom bor, shu kishining avlodlari qo'ygan, qurgan shu hammom shu kishining nomida Xo'jam hammomi deyiladi deganlar ham bor. Yurtimizda ilohim rivojlanishini, chiroyli bo'lishini nasib aylasin. Xo'ja buvamizni Allohim joylarini jannatdan aylasin. Endi qaysi asrda yashaganligi haqida ham manbalar chiqib qolishidan umidvormiz. Hozircha shu alhamdulillahi robbil alamin.